Bismillahi elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kâle Allahu Teala: "Kul li ibâdî yekûlû lletî hiye ahsen inneşşeytâne yenzeğu beynehum." Allah subhanahu ve teala Resul sallallahu aleyhi ve sellem'e emir kılaydı. Bendelerimge aytin, çıraylık sözlerini sözlesinler. Yekûlû lletî hiye ahsen, çıraylık söz bilen uzara braderler ortasında gaplaşsın. Nega desa, albatta shayton ular o'rtasida ig'vo soladi deydi. Albatta shayton insonga ochiqdan-ochiq dushman deydi. Demak, mana qarang, Allohning bandalari bir butun bo'lib turgan paytda shayton ularni orasiga ig'vo solar ekan. Nimadan desa, tildan chiqayotgan kalima sababdan, tildan chiqayotgan ohang sababdan, tildan chiqayotgan nutq sababdan. Ana shu sababdan insonlarni o'rtasiga shayton ig'vo solar ekan, mu'minlar o'rtasiga. Qarang, Alloh oyatda birov-birovga nasihat qilmasin demayapti, yoki birov-birovni xatosini aytmasin demayapti, yoki birov-birovni tanqid qilmasin demayapti. Yaqulu allati hiya ahsan, ya'ni chiroyli yo'l bilan qilsin shuni. Chiroyli yo'l bilan qilsin shuni. Bo'lmasam shayton ular o'rtasiga ig'vo soladi deb. Ulamolar aytgan edik, gohida asalni bundoq qarab turib, mana asal, buni xohlasangiz aytishingiz mumkin. Qoyun nahli deb. Asalarini qusgan qusundusi deyishingiz mumkin. Shunday bir jirkanch ta'bir qilishingiz mumkin. Va inshikta qulta qoyuz zanabiri deyishadi shuning uchun. Xohlasangiz asalga qarab turib, asalarini qusgan qusundusi deysiz. Xohlasangiz unga qarab turib, uni asalarini boli deysiz. Qarang, bitta so'zmi ikkalasi aslida? Haqiqat aslida ikkalasi bitta so'z. Lekin ohangni qarang, aytish uslubni qarang. Ha, bir odamga borib turib, "Sen asalarini qusganini yib o'tiribsanmi?" desangiz, haligi odam bir avzoyi buziladi. "Nima deyapsan?" deydi. "Ha, asalarini bolini yiyapsan" desangiz, ha, bir haligi ishtahasi ochiladi. Aslida ikkalasi ham bitta gapni gapiryapti. Ana shu Allohning bir so'zini ma'nosiki, bandalarimga aytib qo'ying, o'zaro o'rtalarida gaplashishganda yaqulu allati hiya ahsan, chiroyli bo'lgan so'zlar bilan, chiroyli bo'lgan uslublar bilan gaplashsin. Albatta shayton ular o'rtasiga ig'vo soladi bo'lsam deydi. Shayton ig'vo soladi o'rtaga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, inna fil kalami lasihron deganlar. Kalomda sehr bor. Ya'ni uni yaxshilikka ishlatsa ham bo'ladi, odamlarni shunday jalb qilsa, uni yomonlikka ham ishlatiladi, odamlar o'rtasida shu bilan ig'vo solinadi. Haq gapni xunuk suratda yetkazib. Bugungi foydamiz 14-chi foyda mana shu ma'no asosida. Shayx Abdulaziz At-Tarifiy fakkalloh asroh, Alloh kishini asrlikdan ozod qilsin, o'sha kishining so'zlaridan kelib chiqqandek, kishi aytgandilar, shayton odamlarni shirk keltirishga undashidan so'nggi eng xaris bo'lgan narsasi, yani qarang, e'tibor qiling, shirkdan keyingi shayton eng xaris bo'lgan narsa musulmonlar o'rtasiga fitna chiqarishga harakat qilish. Oyatda aytdik yuqorida shuning uchun. Buning yana bir dalili payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning so'zlari Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda keladi. Inna shaytona qad ya'isa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab deganlar. Shayton musulmonlar, namozxonlar jazirati al-arabda unga sig'inishlaridan umidini uzdi. Ya'ni shirkdan umidini uzdi. Ya'ni musulmonlar Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kelib, mana Lotni, Uzzoni degan ilohlarni, yog'ochdan bo'lgan butlarni, har xil loydan yasalgan, sopoldan yasalgan butlarni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sindirgach, endi shayton bildiki, bu din zohir. Shayton bildi, bu din endi zohir. Bu dinni endi yo'q qilib olib bo'lmaydi. Ya'ni odamlarni avvalgidek mana shu toshga sig'intirib, loyga sig'intirib qiyin narsa endi. Tamam, bu narsaga odamlarda aql yetdi endi. Qarang, hatto shayton ham go'da umidsizlikka tushar ekan. Allohu akbar. Inna shaytona qad ya'isa deyaptilar. Shayton umidini uzdi. Lekin shu bilan to'xtab qolardimkan. Ana shu biz bilan kerak bo'lsa hozir shaytonning farqi. Biz hozir musulmonlar bir narsadan umidni uzsak to'xtab qolyapmiz. Bo'lmaydi ekan deb. Odamlar 10 yil jihod qiladi. Qara, jihod ham yo'q, vayron bo'lib ketdi, bo'lmaydi ekan. 10 yil da'vat qiladi, qara da'vat qildi, hamma yo'q qamalib ketdi odamlar, bo'lmaydi ekan. Nima qilish kerak desa, endi iloji yo'q, shuning uchun hozirgi kunda siyosat qilib,
Ha, demak latik uslubdami, biror uslubda qilish kerak-da endi bir davlat qilish kerak, musulmonlarda ham boshpanasi bo'lish kerak deydi. Yani shayton umidini uzar ekan, lekin odamlar ham musulmonlar ham umidini uzar ekan. Farqni qarang, musulmonlarga o'xshab to'xtab qolmaydi shayton. Inna shaytonu qad ya istiyaplar. Shayton umidni uzib bo'ldi, endi odamlar kelib buzoqqa loyga sig'inmaydi, ya'ni musulmonman degan ummat ichida. Shuning uchun ham bugungi kunda musulmonman deb turib, lekin buzoqqa sig'inib yurgan musulmonni topmaysiz-u. Musulmonman deb turib, oldiga haykalni qo'yib sig'inayotgan musulmonni topmaysiz-u. Ya'ni o'zi hamma johil musulmon ham tushunib yetganki, musulmonchilik o'zi o'sha haykalga sig'inmaslik ekanligini. Kelib mushriklar ham biladi. Islom nima desangiz, islom shu haykalga sig'inmaslik, loyga toshga emas, shu bitta ilohga sig'inish deb uni hamma mushrik kofirlar ham biladi. Shayton shuni qarang, 1400 oldin bilib bo'lgan o'zi. Shuning uchun bu sohaga endi undamaydi odamlarni. Ana qarang, shaytonning vasvasasi qanaqa bo'ladi. Odamlarni kelib endi buzoqqa sig'in demaydi, musulmon bo'lib yurganini ya'ni. Loyga sig'in, toshga sig'in demaydi. Boshqa tomondan, ular o'ylamagan tomondan ularga shirkka, kufrga buyuradi. Ha, bugungi kunda bizni ulamolarda kerak bo'lsa, bizni da'vatchilarda nuqsonimiz shuki, shayton umidini uzib bo'lgan narsadan olgan odamlarni ogohlantirib yotamiz. Ya'ni odamlar chiqadi, islomda buzoqqa sig'inish mumkin emas, islomda loyga sig'inish mumkin emas, islomda toshga sig'inish mumkin emas. Haq gapmi bu? Haq gap. Lekin kerakmi hozir shu? Shayton undan umidini uzib bo'lgan o'zi, u hech kim unga sig'inmaydi endi. Zamonaviy tog'utlar bor. Zamonaviy odamlar sig'inayotgan narsalar bor. Shayton uni o'ylab chiqqan, o'shani gapirilish kerak. Ana shu bizni da'vatchilar, ahli ilmlar nuqsoni. Qotib qolingan 1400 yil avvalgi shirk turlariga, 1400 yil avvalgi kufr turlariga. Ha, shayton umidini uzib bo'ldi, undan o'zi bo'ldi, odamlarga uni buyurmaydi ya'ni. Yoki xuddi shunday eski tog'utlar. Abu Jahl la'natlashdi biladi, hamma Abu Lahabni qarg'ashdi biladi, Abu Jahl unday qilgan, Abu Lahab bunday qilgan. Bo'ldimi endi shu, o'tib ketdimi bo'ldi, Abu Jahllar, Abu Lahablar tugab ketdimi endi? Yoki Firavunni ma'lumot qiladi, Firavun ilohlikni da'vo qilgan, Firavun men yaratganman degan, hamma bo'ldimi, tugadimi Firavunlar? Yo'q, u Firavunlardan shayton umidini uzib bo'ldi, ular ishini qilib bo'ldi, ketdi ular. Yangi Firavunlar bor. Biz tarix bilan yashashimiz emas, ham voqelik bilan ham nafas bo'lib yashashimiz kerak. Da'vatchilarning ishi shu, yetkazish kerak odamlarga. Buni yaxshi tushunaylik, odamlar ham keyin mana shunaqa narsalarni so'rasin da'vatchilardan. U 1500 yil avvalgi masalaniki nima asu? Lot nimadan yasalgan? Uzo nimadan yasalgan? Bani Isroil buzog'i qanaqa bo'lgan? Anaqa narsani so'ralinmaydi. Shayton undan umidni uzib bo'ldi. Hozir zamonni so'ralinadi, shirklari, kufrlaridan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytibdilarki, shayton umidini uzib bo'ldi namozxonlar unga ibodat qilishdan, ya'ni shirk keltirishligidan. Lekin u shayton musulmonlar o'rtasida ig'vo qilishga haris bo'ldi, undan umidini uzmadi. Ana bu endi shayton mana bu tomondan insonlarni kufrga olib borishlik mumkinligini bildi. Chunki qarang, ikkita musulmonni o'rtasida ig'vo chiqarardi. Yuqorida aytganimizdek, oddiy masaladan kerak bo'lsa. Oddiy bir haq gap, ikkalasi ham haq. Hali hozirgi kunda ba'zi ibratlik bir suratlar bor-da. Bir 9 raqamini mana bundoq chizib qo'yasiz. Bu tomondan qaragan insonga 6 bo'lib ko'rinadi, narigi tomondan qaragan insonga 9 bo'lib ko'rinadi. Keyin ikkalasi shu bilan birov bilan urushib yotadi. Bu 9 deydi kelib. Narigi aytadi, "Yo'q, bu 6 bu" deydi. "Yo'q, deb 9" deydi. "Narigi, yo'q, bu 6" deydi. Ham bir odam yo'qki kelib tushuntiradigan baraka topki, ikkovingniki ham to'g'ri. Bu sen bu tomondan qarayapsan, shuning uchun senga 6 bo'lib ko'rinyapti. Sen mana bu tomondan qarayapsan, sen uchun senga bu 9 bo'lib ko'rinyapti" degan odamni kerak bo'lsa ular ushlab o'ldirib ham qo'yadi. Bu yangi gapni chiqardi bu. 6 ham emas, 9 ham emas deyapti bu deydi. Ana shu hozirgi kundagi muammolar hammasi, katta-katta jamoatlar, jihodiy jamoatlar fitnalari, da'vat jamoatlar o'rtasidagi fitnalar, oddiy musulmonlar o'rtasidagi fitnalar. Goh oddiy bitta oiladagi ir-xotin o'rtasidagi fitna ham shu. U 6 deydi, bu 9 deydi. Aslida ikkalasi ham tegarib gapirayotgan bo'ladi. Siz u yangi gap chiqarib, "Yo'q, bu 6 emas, 9 emas" desangiz, sizni yoqingizdan olib, sizni o'dib qo'yadigan qiladi. Jamoatlar ham bunisi sizga takfir beraveradi, uni sizni keyin xavorij deb yuboradi. Nega desa, 6 9 deydi, uni aytadi 9 6 deydi. Ha, bu falsafaga o'xshab ko'rinishi mumkin, lekin haqiqat shu voqelik. Ana qarang, yuqorida aytganimdek, oddiy narsadan noto'g'ri tushuntirish, noto'g'ri tushunish evaziga shayton ig'vo chiqaradi. Ig'vo chiqargandan keyin birov-birovga takfir beradi. Birov-birovni xavorijga chiqaradi. Oxir oqibat ikkalasi ham bir jarga yiqiladi. Ana bu hozirgi kunda biz maxfiy qolgan nuqta.
Havarç gelip mesela hammaga takfir beradi. O'zicha o'ylaydiki, bu bilan men dinni haligi baroatini izhor qildim deb o'ylaydi. Haligi takfir berilgan keladida endi hammani havorjiga chiqaradi. Endi bu ham o'zicha o'ylaydiki, men endi dinda g'uluvni oldini olyapman deb o'ylaydi. Ana ularni o'rtasidagi fitnani bosaman desangiz, sizni ham bir toifaga o'sha nisbatingizni berib yuborishadi. Ana shu shayton odamlarda mana ana shundan umidini uzmagan. Bunaqa qilishlikni ortidan, chunki musulmon musulmonni urushishi, musulmon musulmonni o'ldirishligi oqibatidan xoh u xavorijda o'ldirsin, xoh takfir berib o'ldirsin, egalasini ortidan ham kufr kelib chiqadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar: "Sibabul muslimi fusuqun va qitaluhu kufrun." Musulmon bilan so'kishish fosiqlik, u bilan urushish qotillik, bu kufr deganlar. إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار dedilar. İkki musulmon qilich ko'tarib birov-birovga yo'liqsa, o'lgani ham jahannam dedilar. Qarang, nega? Chunki hali 6-9 qilib o'ldirganda birov-birovini. E'tibor qiling o'sha gapga. 6-9 qilib o'ldirgan birov-birovini. Ikkalasi ham haq jihatini ko'rmasdan birovdagi, ikkalasi ham birovdagi nohaq jihatinigina ko'rgan, shayton o'sha nohaq jihatinigina ko'rsatib ularga o'tasiga ig'vo solgan, shunda gapga kirmasdan ikkov birov-birovni o'ldirgan, natijada ikkalasi ham jahannamga kiradi deyaptilar. Qani musulmon bilan musulmon o'rtasida ig'vo chiqarilganligi natijasida ana bu narsa kufrga borib taqalar ekan. Shayton hozir shunaqa qilyaptiki, bir shayton yo'lini tasavvur qiling. Shayton yo'li oldin to'g'ri bir to'g'ri yo'l edi, ya'ni to'g'ri bir trassa edi desak, masalan shunda odamlarni to'g'ridan to'g'ri shirkka olib kelar edi. Endi bu yo'lni fosh qilib qo'ydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelib. Bu bozor kasod bo'ldi endi. Ketmaydi bunaqa narsa. Bozorda o'tmaydi bu tovar endi. Endi shayton nima qilyapti? Xuddi shu mana chorrahaga aylanib boshqa yo'ldan kelyapti endi. Mana u yo'l bo'ldi, eskirdi bu. O'tmaydi endi bu yo'l. Endi mana bu yo'lda aylanib, xuddi bu hozirgi bozor siyosatidagi masalan bir tovarni olib chiqasiz. Mana hozirgi telefonlarni qarasangiz, ishlab chiqarilayotgan telefonlarni, kompaniyalarni siyosatida ham shu narsa bor. iPhone 5, 6, Galaxy palon puston hammasi chiqaveradi. Qarasangiz, bitta o'sha temir aslida. Ozgina bir narsa unga bundoq ziyoda qilib qo'yadi, 6 deydi. Odamlar g'urillab olgan, nech bilsa oladi. 6 deydi. 7-si chiqibdi deydi, keyin bitta kamerasini ziyoda qilib qo'yadi uni, masalan. 7-si chiqibdi, odamlar hamma oladi uni. Aqlni ishlatmay qo'ygan odam nima olyapman, nimaga? Xo'p, kerakmi o'sha bittagina bir ziyoda bo'lgan narsasi menga o'zi kerakmi o'sha narsa? Ishlatmay qo'ygan aqlli odamlar. Xo'p, bizni mavzuimizga tegishli joy hozir ana shu bozorda tovarni o'tkazish siyosati bu deyiladi. Bitta tovar ha deb sotib yurganda o'tmay qoladi. Hozirroq bir joyini qiyshaytirib chiqarsang o'tib ketadi. Moda ham shu degani aslida. Ha, bitta shim o'sha ko'ylak gohida uch burchak, gohida to'rt burchak qilib chiqariladi, o'tib ketaveradi. Bir xil chiqarilaversa o'tmay qoladi. Gohida kerak bo'lsa bitta emblema ziyoda qilib qo'yadi bir burchagiga, bir belgichani qo'yib qo'yadi, yangi deb chiqaradi, sotadi, o'tib ketadi haqiqatdan. Ana bu siyosat shaytondan o'zi kelib chiqqan azalda. Shayton qarang, mana bundoq to'g'ri shirkka olib kelardi, buzoqqa sig'masan molga sig'inasan deb, loyga sig'inasan, g'ishga sig'inasan deb. O'tmay qoldi bu siyosat. Bozorda kasod bo'ldi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelib buni hammaga botilligini ko'rsatib berdilar. Endi nima qilyapti? Bu tovar o'tmay qoldi boshqa joydan. Shundoq boshqacha ikkinchi shirk uslubini chiqaramiz deb. U ham o'tmay qolsa uchinchi shirk uslubini, u ham o'tmay qolsa to'rtinchi shirk uslubini, u ham o'tmay qolsa beshinchi shirk uslubi, hatto hozirgi zamongacha kelyapti. Yangicha shirk uslublari, demokratiya, shunaqangi modda parastlik aqidalari, har xil yangidan yangi kufr, yangidan yangi shirk uslublarini o'ylab chiqyapti. Bu odamlarni o'sha zamondagi talabiga qarab o'ylab chiqyapti kufr turlari. Masalan, bir zamonlarda irjo tarqaydi. Irjo degani hamma odamlar dindan uzoqlashib, dinni yumshatavoradi. Hozir bizni zamonamizda shunaqa zamonadan o'tish bosqichi bo'lyapti. Dinni yumshatavoradi hamma. Endi bunaqangi dinni yumshatavorganda haq ahli ko'radiki, din yumshab ketgan. Bunga chidab tura olmaydi. Nimadir qilish kerak, dinni haqiqatiga qaytarish kerak deydi. Shunda haligi dinni haqiqatiga qaytarish jarayonida shayton endi buni tinch qo'yadi deb o'ylaysizmi? Shayton kelib bu odamni hozir irjoga buyurmaydi o'zini, ya'ni dinni yumshatishga. Dinni o'zi haqiqatiga qaytaraylik deyotgan odamni yumshatishga buyurmaydi shayton. Buni kelib shayton
dinni haqiqatidan ham nariga, ya'ni g'uluvga olib ketishdi undaydi. Bir ariq deb tasavvur qiling. Shu ariqdan sakrab o'tish kerak. Kimdir bu tomonda, kimdir bu tomonda. Bu tomoni mana irjo, bu tomoni g'uluv. Haligi irjo tomonidagi odam bu ariqni nariga tomonga o'tish kerak, bu bo'lmaydi bunaqa tomonda o'tish deydi. Jon jahdi bilan yugurib keladi, ariqdan sakrab o'taman deydi. Sakrab o'tib jarlikka yiqilib ketadi. Nega desa, chunki o'sha shayton uni biladi, endi uni orqaga qaytarib bo'lmaydi. Shuning uchun bu tomondan uni g'uluvga olib ketadi. Yoki o'zi bir odam aksi. Bu dinda g'uluv deb ketgan ba'zilarni ko'rgan, endi bu ham hozirgi zamonamizga kelyapti mana. Dekda g'uluv ketganlarni ko'rib qoladi-da, yo'q, bu g'uluv. Din yumshoqlik deb yumshab, xamirdek yumshab, oxiri suvga aylanib, qanaqa idishga solsangiz, o'sha idishga tushib moslashib ketaveradigan bir munofiqqa aylanadi. Mumayya degandek biz bilardi. O'ta yumshab ketadi. Bu ariqni nariga tomoniga sakrab oladi. Shayton uni keyin aniq biladi, chunki buni hozir unaqa xavorijlik aqidasiga yurgizib bo'lmaydi bu odamni. Yomon ko'radi ularni. Ana hozirgi zamonamizda siyosat nima bo'layotganligini tushundingiz endi. Nimaga musulmon musulmonni o'ldiryapti? Nimaga musulmon musulmonni birisi kelib xavorij deydi, birisi kelib murjiy deydi. Ana shu fitahrish degani. Ular o'rtasida gijgijlash bilan. Ana bunda o'rtadagi odamlar ham ish qilib qo'yadi. Uni bunga gijgijlaydi, buni bunga gijgijlaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytgan: "Nahan nabiy sollallohu alayhi vasallam fitahrish va baynal hayvonat." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayvonotlar o'rtasida biroviga birovini gijgijlashdan qaytardi. Hayvon ikkita xo'roz turibdi masalan. Odamlarga ermakki, olib kelib xo'rozga qo'yadi, urushib ketadi ikkalasi. Bu bechora nima tushunadi? Shu xo'roz ko'rganda urushish kerak deydi u, urushib ketadi. Itni itga qo'yadi, urushib ketadi. Qo'yni qo'yga qo'yadi, urushib ketadi. Rasululloh qaytarganlar shundan. Endiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayvon o'rtasini gijgijlashdan qaytargan bo'lsa, odam zot o'rtasini gijgijlashchi. Gap tashib, u senga bunday dedi, bu senga bunday dedi. Shayton ishi bu. Odamlar nari tursin. Jamoatlar o'rtasini gijgijlashchi. Uni gapini bunga tashib, buni gapini bunga tashib. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda la yuxbirni ahadun an ahadin shay'a. Birov kelib menga birov haqida gap yetkizmasin deganlar. Kerak bo'lsa bilib olamiz kim biz haqimizda nima deyotganini, ya'ni. Ha shundan ogoh bo'lish kerak. Xuddi shunday er-xotin o'rtasida ham. Ering nima qilib yuribdi-kan deydi chiqib olib ayollar. Sizga qoptimi er nima qilib yurganini bilish? Kimsiz siz? Xorotmorusmisiz siz xotin bilan er o'rtasini sovutadigan, siz sovuq qilib. Siz sovuqchimisiz ya'ni? Gohida erlar keladi, xotinga qaramaysan nima qilib yuribdi deydi. Buni aytdik biz, nasihat boshqa narsa, bunaqangi qilib bunday osmondan kelib gapirish boshqa narsa. O'zicha men erkakman, sen bo'lsa dayusan deb bunday yuqoridan turgan kishidek bo'lib gapirish. Bu o'ta nozik narsalar bular, hissiyotlar rol o'ynaydi bu yerda. Hani shunaqa er bilan xotin o'rtasida gijgijlatadi. Borib birov-birovni so'kadi, uradi, taloq qiladi, oxiri shunday ikkita qavm o'rtasida urush ham bo'lib ketadi kerak bo'lsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda kelgan Man khabbaba imra'atan ala zawjiha aw 'abdan ala mawla laysa minni deganlar. Kim bir xotinni eriga gijgijlasa, qulni hojasiga gijgijlasa, mendan emas degan. Mendan emas deganlar. Nega? Chunki ko'rib turibsiz mana bunday borib bu shaytonning astrofkasidan o'tib shirkka boradi, kufrga boradi. Musulmon musulmon bilan urushligi qonini birov-birov bilan halollab shu kufrga boradi. Mana buni hozirgi kunda aniq ko'rib turibmiz. Bu nihoyatda muhim mavzu, buni diqqat bilan takror-takror kerak bo'lsa eshitish kerak, vallohu alam.